2-3 soat oldin rasm joylashtirsam, judayam ko'pchilik "Bu sun'iy intellektda qilingan" deb kommentariy yozib qoldirishibdi. Bu gap qayerdan kelib chiqdi desam, pressdagi bolalar "Bu rasm sun'iy intellektda qilingan" degandek turib post bilan rasm joylab qo'yishibdi. Давайте по факту ko'rib chiqamiz, bu haqiqatdan sun'iy intellekt orqali qilinganmi, yo'qmi. Mana bu rasmni eslab qolinglar, bu internetda tarqalgan original rasm. Mana bu rasmni ko'radigan bo'lsanglar, bu pressdagi bolalar sun'iy intellekt orqali yuzini tiniqlashtirgan rasm. Lekin Sherzod yuzi o'zgarib qo'ygan. Mana bu rasmni ko'radigan bo'lsanglar, bu men sun'iy intellekt orqali yuzini tiniqlashtirganman. Menikida umuman boshqa inson bo'lib qolyapti. Ya'ni sizlarga tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam shuki, sun'iy intellekt Sherzodni tanimaydi. Bunaqa Sherzoddan bu dunyoda nechta-nechta insonlar bor. Ya'ni unga sizlar qanaqadir некачественный rasm tashlaydigan bo'lsanglar, u o'zini tasavvuridan kelib chiqib turib, tiniqlashtirib rasm qilib beradi. Tushunyapsizlar? Hattoki bu hiylani oldingi safar ham Avazni videosi tarqalganda qilishgan. Ya'ni yuzi ko'rinmagan rasmni sun'iy intellektga berishganda, xuddi shunaqa yuz qilib olishgan. Keyin u rasmni olib turib, sun'iy intellektda qilingan, qilinmaganini tekshiradigan programma bor. Shunga tashlashganda, mana 91% sun'iy intellektda qilingan ekan deb turib chiqishgan. E тупой, sen u rasmni sun'iy intellekt orqali qilyapsan. Sun'iy intellekt orqali tiniqlashtirib yuz qilyapsan. Конечно, u saytga tiqqaningdan keyin, programmaga tiqqaningdan keyin 91% deb chiqadi. Yoki ikkinchi masala. Hozirgi kunda общий доступ da 18+ rasm qilib beradigan sun'iy intellekt yo'q. Rasmni yaxshilab e'tibor beringlar, qizni tanasi ko'rinib qolgan. Tushunyapsizlarmi? Общий доступ da unaqa yo'q, реальный man реальный qilib turib qilib beradigan yo'q. Xo'p, давайте, ko'pchilik sun'iy intellektga ishonar ekan. Pressdagi bolalar sun'iy intellektga ishonishar ekan. ChatGPT dedimi, kim mana shunga ishonishar ekan. Давайте ChatGPTni o'zidan so'raylik shu rasmda unga tuhmat qilmasdan. Вот реально sen bunda qilinganmi, yo'qmi? Mana rasmda ko'rishinglar mumkin xulosani. Даже ChatGPT o'zi aytyapti. Yo'q, что-то bu originalga o'xshayapti, sun'iy intellekt orqali qilinmagan deyapti. Так что haliyam sun'iy intellektda qilingan degan tanishinglarga jo'natib qo'yinglar videoni. Qaranglar, hamma savollarga javob уже berib bo'lganmiz. Kecha kirgan odamlar ham xabari yo'qda, mana nima bo'lgan deb anaqalar qilib yotishibdi-da. Hamma kanalni kuzatish kerak. Bo'ldi, bu yerda boshqa hech narsa yo'q. Nomerga keladigan bo'lsak, nomer tekshirish uchun kamida 2 oy vaqt ketadi. Kamida. Но, lekin bizani advokat bizga va'da berdiki, yo'q, unaqa 2 oylikka cho'zmaymiz. Chunki bu yerda qotillik bo'lganligi uchun maksimal darajada 2 haftalik ichida. Bu degani bir kunda bo'lishi ham mumkin, 2 hafta o'sha 14-kuni bo'lishi ham mumkin. Tushunyapsizlarmi? Shunaqa narsada. Bu yerda ko'pchilik o'ylayaptiki, anaqa narsani xohlashyapti. Ya'ni ularni xohishi bo'yicha bizni video qo'ya olmaymiz, post qo'ya olmaymiz. Ularni xohishi, ularni yuragi taskin topishi uchun. Bizni qotilni topish uchun harakat qilyapmiz. Tushunyapsizlar? Kimdir yuragi taskin bo'lishi uchun videoni qo'ya olmaymiz. И bu narsa tushuninglarki, yana bir marta aytaman, kimdir yuziga bir shapaloq urib yokida kimdir cho'ntagidan kimdir narsa o'g'irlab ketmagan. Bu yerda gruppaviy jinoyat bo'lgan. Jinoiy guruh bu yerda bitta qizni o'ldirishgan. Ana o'sha narsa yetmaganga hozir u qiz O'zbekistonda ko'milgan. Bu narsa judayam qiyin narsa. Kommentariyani o'qiyapmiz. Shaxsan o'zim o'qidim bugun, odatda e'tibor bermas edim. Bugun o'qisam cho'zilib ketdi, cho'zilib ketdi, cho'zilib ketdi deyishyapti. Yana bir marta qaytaraman, o'rtoqlar. Judayam tez ketyapti aslida ish, judayam tez ketyapti. Judayam bundan ortiq tezlik bo'lmaydi. Ishonaveringlar, qotillik bo'yicha bundan oshiq tezlik bo'lmaydi. Eng maksimal darajada ketyapti. O'zinglar yana bir marta o'ylab ko'ringlar. Jasad O'zbekistonda, jinoyat bu yerda bo'lgan. Ya'ni Koreyada bo'lgan. Judayam tez harakat qilyapmiz. Sizlarni nazaringizda bor yo'g'i o'zimda olib qaranglar, hali 2 oy ham bo'lgani yo'q. 2 oy ham bo'lgani yo'q, bor yo'g'i. O'zi прямой efir qilganimizga qancha bo'ldi? Nozimani o'lganiga hali 2 oy bo'lmadi. A biz прямой efir qilib Avaz bilan gaplashganimizga qancha bo'ldi? Hech qancha bo'lgani yo'q. Lekin sizlar уже birpasda kimnidir qamalishini yokida nimadir bo'lishini kutyapsizlar-da, uni iloji yo'q. Biz shuncha narsalarni ochib tashladik. Hattoki prokuratura ham, yoni politsiyasi ham bir kunda topa olmagan narsalarni topib qo'ydi-da, tushunyapsizlarmi? Topa olmagan narsalarni biz bir kunda topib qo'ydik. Assalomu alaykum. Divanli ekspertlar ko'payib ketdi-da, aka, shunga shunaqa bor. Nima? Ha, yangi kelgan odamlar bor, ularni ham tushunishi kerak. Iltimos, kimdir mikrofonni yoqib, shu mikrofonni hamma o'chirib tura oladimi? Nuqtacha, o'chiring mikrofoningizni. O'chiramiz, o'chiramiz. Javohir akadan boshqa hamma. Kimnidir mikrofoni baribir все-таки yoqib. Xullas, bizni, man nima demoqchiman? Biz maksimal darajada tez ketyapmiz. Bundan tez yurib bo'lmaydi. Bundan tez yurib bo'lmaydi. Hech kim hali qilmagan ishni hozir qilyapmiz biz. Tushunyapsizlar? Nuqtacha, o'chiring mikrofoningizni. O'sha nuqtachani admin blok qilib yuboring вечно ga. Ovozlarni o'chirgan bo'lsalar ham, shu 100 marta aytdik. Yana bir marta qaytaraman, o'rtoqlar. Judayam tez harakat qilyapmiz biz. Bunaqangi tez bo'lmaydi. Politsiya o'sha umuman e'tibor bermagan narsalarga biza e'tibor qaratib, hamma narsalarni isbotini bilan advokatga topshirdik. Tarjima qilishyapti. O'zinglar ham tushuninglar. U umuman boshqa jamiyat, bizaniki umuman boshqa jamiyat. Tili ham boshqa. U narsalarni advokat o'zi ko'rib, kim bu ish bo'yicha shug'ullandi deyapti. Advokatni o'zi hayron. Uni kim topdi? Sizlar bilan biza topdik birgalikda, to'g'rimi? Mana nuqtacha вечно ga blok bo'ldilar. Xo'p, sizlar bilan biza birgalikda bu narsani topdik. Advokat hozir hayron. Har bitta detalni kim o'rganib chiqdi deb. O'zbekiston xalqi o'rganib chiqdi dedik. U hayron, ha, значит, bu yerda, bu yoqda уже ancha odamlar anaqa qilibdi-da, bu mavzuni ko'tarishibdi deyapti. Ha, dedik. Ha, bo'ldi deyapti-da. Har bitta detalni tashlab beryapmiz, u hayron, bizga ish qoldirmabsizlar-ku deb hazil-huzul qilib kulib qo'yyapti. Biza yana bir marta aytaman. Juda tez, eng oxirgi tezlikda bordik. Biz eng oxirgi tezlikda bordik. Уже faqatgina politsiya bularni ushlasa bo'ldi. Hozirgi endi yangilik, ya'ni mana bu Jamshid mavzusi. Sizlar eski muhokamalarni уже muhokama qilmanglar. Ana yerda qon bor ekan, ana yerda oyog'i ko'rinib qolgan ekan, yokida ana yana gap aytyapsizlar-ku, bu yerdachi mana bunaqa bo'lgan deb bo'ldi. Hamma narsa aniq. Jinoiy guruh bo'ldi, Nozimani o'ldirishdi. Tamom, qanaqa qilib o'ldirishdi bo'ldi. Unisi muhim emas. O'ldirishdi. Muhimi bilamiz, pichoq tiqib o'ldirmagan. Shuni bilamiz. Nozim o'zini o'zi osmagan bo'ldi. Bu mavzuni gapirish kerak emas. Muhokama nima uchun? Muhokama eng oxirgi qo'yilgan post uchun. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, eng oxirgi bitta post qo'yilyapti, резкий muhokama ochilyapti. Ha, sizlar hali ham o'sha eski temani muhokama qilib o'tiribsizlar. Endi kecha kirgan odamlar, bu mavzuni tushunmagan odamlar turib-turib o'zi Nozima kim o'zi deb yozayotganlar bor yoki Avaz kim deb yozayotganlar bor. Bu уже endi чересчур bizning ustimizdan kulishda. U yaxshi emas. Eng oxirgi qo'ygan mavzu muhokama qilish kerak. Mana men sizlarga yangilikni, yaxshisini aytaman. Biza o'zimizni jamoamiz bilan bitta man emas, bu yerda juda ham ko'pchilik, kadr orqasida ko'p odamlar bor. Koreya yangiliklari, ya'ni Koreya новости siga hamma narsani topshirdik. Bitta kanalga emas, bir nechta kanallarga yozdik. Endi запрос tashlandi. Endi bu narsani ular ko'rib chiqadi. Mana shu 2-3 kun ichida ko'rib bizga javobini aytishadi. Qachon bu bo'yicha efirga olib chiqishadi, qanaqa o'rganishadi. Endi ular ham o'rganishi kerak. Tushunyapsizlar? Yana bir marta qaytaraman, o'rtoqlar, bu yerda o'g'irlik bo'lmagan. O'g'irlik bo'lmagan. O'g'irlikni ham bir kunda hech kim hal qila olmaydi. Shunaqangi o'g'irliklar borki, u bir oy qidiriladi. A bu yerda prям qotillik bo'lyapti. Politsiya buni berkityapti. A biza o'sha narsaga qarab kurashyapmiz. Sizlar наоборот bizga motivatsiya berish o'rniga oxirgi paytlarda kommentariyada cho'zilib ketdi. Ana yosh bolalarning gapida bu serial bo'lib ketdi, hindcha kino bo'lib ketdi. Yo, u unaqa emas. Bor yo'g'i endi bundoq qaranglar, hali 2 oy ham bo'lgani yo'q, o'rtoqlar, hali 2 oy ham bo'lgani yo'q. O'zbekistonni bitta qotillikni tagiga yetib, bu narsani to sud bo'lib, sud hukmi o'qilgunigacha qancha oy vaqt ketib qoldi. Mana oddiy misol, Ahmadboyni olaylik, mana уже sudi bo'lgan. Qancha necha yil o'tirdi to uni sudi bo'lgunigacha. To'g'rimi? Mana hozir yana kimlar bor, mana hali ham sudi bo'lmaganlar. Mana bir taftish uzra bir bolalar chiqqan edi, to'g'rimi? Ularni ham hozir hali sudi bo'ldim, bo'lmadim bilmayman. Shu juda ko'p protsedura uzoq cho'ziladi. O'zbekistonni o'zida ham. Bo'lmasa O'zbekiston qanaqa zo'r ishlaydi. A Koreya mana bular hozir ishlamayotgan joyida tag'in ham biz ancha harakat qilyapmiz. Hozir politsiya ham тупик ka kirib qolgan. Sud ekspertizasi ham тупик ka kirib qolgan. И mana bu Avazni gruppasi ham hammasi тупик ka kirib qolishgan. Biza keyin hamma narsani ham e'lon qila olmaymiz. To'g'ri, meni ham ichim yonib ketyapti. Mana shu narsani xalq bilsa edi, qani edi mana bu narsani qo'ya olsa edim deb. U narsani qo'yadigan bo'lsak, bular уже qochib ketib qolishi mumkin yoki o'zimizga minus bo'lib qolishi mumkin. Borda shunaqa qo'limizda narsalar. U narsani e'lon qila olmaymiz oldindan. Biza qo'yayotgan videolarimizni hammasini 2 kun, 3 kun oldin olib bo'lganmiz. Opani mana bu yerda Feruza opani olib съёмка qilib yurgan videolarni ham ancha oldin. Opa ham undan ancha oldin borganlar. Uni narsa keyin biz e'lon qilyapmiz. Chunki oldindan harakat qilsa, bu yugurib borishadi. Tushunyapsizlar? Mana bu kechagi misol qurigan daraxt bo'yicha ko'pchilik noto'g'ri fikr bildiryapti. Kecha, ya'ni nima bo'ldi? Menga telefon bo'lib qoldi. Men boshqa shtatdan boshqa shtatga o'tayotgan vaqtimda telefon bo'lib qoldi. Точка anaqasi bilan, niki bilan, точка. Просто hech qanaqa username ham yo'q. Olib gaplashdim. Bor yo'g'i 40 sekundga ham bormadi menimcha. Shu 1 minutga ham bormadi, tez gapiryapti. Sh uni bo'g'ib o'ldirdi, S qo'lini ushlab turibdi. Uni pastga borib, anaqaga ko'mmoqchi ham bo'lishgan. Pastdagi bog' bor, o'sha yerda qurigan daraxt bor, o'sha yerga ham ko'mmoqchi bo'lgan. "Kamerani oching, kamerani oching" dedi, qo'yib qo'ydi. Nechadir sekund ichida. Men unga bilan gaplasha olmadim. Kim bu, nima bu, to'xtadimda, keyin mana muhokamaga kirdim. Qarasam, hamma o'tirgan ekan. Shunaqa aytyapmanki, kim o'sha yerda yashaydi? Kimdirlar bor, shu to'rtta odamlar orasida bittasi quloq chiqib keldi-da. Orasida bittasi quloq chiqib keldi. "Ha, bo'ldi, biz yashaymiz" deyapti. Ha, bo'ldi, yashaydigan bo'lsanglar, iltimos, Nozimani uyini, manzilini oldiga boringlar-da, o'sha yaqin atrofda bog' bor ekan. O'sha yerda qanaqadir qurigan daraxtmi, nimadir bor ekan. O'sha yerda menga съёмка qilib beringlar, o'sha aynan qaysi joyda joylashgan. O'sha narsani menga bilib beringlar dedim. Bo'ldi, mayli, xo'p deyapti. Kimdirlar boryapti, kimdirlar bormayapti, kimdirlar aldayapti. Endi bu narsa muhokama nima bo'lyapti? Odamlarni fikri umuman o'zgarib ketdi. Etga odam ko'mib bo'lmaydi deyishyapti. Вот именно, odam ko'milib bo'lmasligini bu bolalar ham tushunib qoldi-da. Ha, to'xta deyapti-da, qaytishyapti yana orqaga. U odam shu narsani nazarda tutdi. Etga hech kim odam ko'mildi deyilmayapti. Etga borib biz jasad qidirmayapmiz. Jasad O'zbekistonda. Ularni maqsadi nima bo'lgan? Bu odamni gapi bo'yicha hali bu odamni o'zi ham provokatsiya qilgan bo'lishi mumkin, bizani chalg'itgan bo'lishi mumkin. Bu narsani o'shancha kanalga qo'ymayapmiz. O'sha narsani to'g'ri tushuninglar. Hamma aytyaptiki, "Yo'q, u yoqqa odam ko'mib bo'lmaydi, u yoqqa odam ko'mib bo'lmaydi." U yoqqa ko'mildi demayapmiz-ku, yoki anavi bizga chiqqan odam u yoqqa ko'mib qo'yishdi demayapti u odam. O'sha yoqqa ko'mmoqchi bo'lishdi, o'sha yon atroflarga, qurigan daraxt oldiga deyapti. Endi bu odamni gapiga mayli biz ishonib kanalga qo'ymayapmiz, provokatsiya bo'lishi ham mumkin. Bu narsa bizani fokusimizni boshqa yoqqa qaratish bo'lishi mumkin. Biz u yoqqa odam yuboryapmiz, ya'ni o'sha yoqqa borib, qani o'sha chirigan daraxtmi, qurigan daraxtmi, o'sha atrofga qara, o'sha atrofda kamera bormi, yo'qmi? Agar o'sha yerda kamera bo'ladigan bo'lsa, biz uni ochmoqchimiz. Haqiqatda o'sha yerga Siroj bilan Sherzod borib ko'rishdimi? Для интерес bo'lsa ham o'sha vaqtlarni tekshiramiz-da kamerani ochgandan keyin. O'sha vaqtga borib ko'rgan bo'lsa, ha, demak bo'lishi mumkin. Demak bo'lishi mumkin. Demak, ana odam demak haqiqatni aytgan bo'lishi mumkin deb keyin dalillarga oldi dalil yig'amizda, keyin uni olib chiqamiz. Bizga mana shunaqa odam chiqdi. Biz kamerani ochib tekshirganimizda haqiqatda bular mana bunaqa yurgan ekan. Demak, bu gap rost bo'lyapti deb keyin olib chiqamiz. Tushunyapsizlarmi, o'rtoqlar? Iltimos, bizani shoshiltirmanglar. Bizni shundoq ham sizlar shoshiltirmasanglar ham bizni o'zimiz sizlardan-da ko'proq qattiq harakat qilyapmiz. Sizlardan-da tezroq yuqori tezlikda ketyapmiz maqsadga qarab, adolatga qarab intilishga. Lekin iltimos, kommentariyada 1 oy bo'lib ketdi, 2 oy bo'lib ketdi, serial bo'lib ketdi, kino bo'lib ketdi. Albatta kerak bo'lsa sezonli bo'ladi bu narsa. Sezonli bo'ladi. U biz ham u narsani xohlayotganimiz yo'q. Mana ham o'zim qiladigan boshqa ishlarim bor. Lekin hozir biz eng yuqori tezlikda ketyapmiz. Просто sizlar eng oxirgi qo'yilgan mana shu xabar bo'ladimi, post bo'ladimi, nima bo'lsa ham ana o'shani muhokama qilsanglar bo'ladi. Ya'ni muhokama qilganda g'iybat emas bu yerda yoki boshqa mavzu emas. Именно masalan, Jamshid mavzusi qo'yildi, to'g'rimi? E'tibor bergan bo'lsanglar, Jamshidni qidiruvga berdik. To'g'rimi? Diqqat, срочно repost deyapmiz. Demak, o'sha odamni tanigan kim bor? Kim yangi kelyaptimi? To'xta, taniysanmi? Yo'q, eski savol beryaptimi? Bo'ldi, kerak emas. Bizga Jamshid taniysanmi? Ha, mana bunaqa narsa. Kim? Hozir ota-onasi ham eshitib o'tirgan bo'lishi mumkin. Уже ularni ham uyda тревога bo'lyapti. Birinchidan, biz hech kim Jamshid qotil demayapmiz. Jamshid bu yerda guvoh. Aniq bu yerda guvoh. U biladi nima bo'lganligini. Lekin bu yoqda onasi so'raganida, onasi aytganida, qizimni ahvolini qanaqa, nima bo'ldi, ko'rdingizmi, yo'qmi deganda, "Yo'q, men ishda edim, men ham keyin eshitdim" deb yolg'on gapirgan. Kechagina Jamshidni o'zi bilan shaxsan o'zim bog'langanimda, Jamshid o'zi shaxsan bog'langanimda, "Men siz bilan gaplashish bilan nima foyda? Men politsiyaga borib уже hamma gapiradigan gapimni gapirib bo'ldim-ku" deyapti. Nimaga uni politsiya chaqirdi? Birinchidan, politsiya chaqirmagan uni. Biz bilamiz advokat orqali kim bu yerda допрос bo'lyapti, kim допрос bo'lmayapti. Tushunyapsizlar? Bu yerda уже u bola bizga chiqdi. Anaqa qilmayman deyapti. San bilan gaplashmayman bu mavzu bo'yicha deyapti. Agar men politsiyaga borib уже bo'ldi, допрос qilib, so'roq qilib bo'lindim deyapti. Men skrinshotini ham qo'yib qo'yaman u narsani. Boshida lekin bu onaga nima degan edi? "Yo'q, mani xabarim yo'q" degan edi. "Men ishda edim" degan edi. Ishda bo'lgan odamni politsiya chaqirmaydi. O'zingiz o'ylang, kameraga tushib qolmagan odamni, ishda bo'lgan odamni politsiya nimaga chaqiradi? Umuman chaqirmaydi. A bu уже chaqirdi deyapti. Bu bolani уже o'zi тупик ga kiryapti. Va u тупик ga kirib ham bo'lgan. Mavzu muhokama qilishinglar kerak, faqat Jamshidni qidirish kerak. Jamshid hech kim qotil demayapti. Uni ham eshitayotgan uydagilari ham bilsin, u qotil emas. Lekin jinoyatni yashirayotganligi bo'yicha yaxshigina katta срок olib ketadi bu inson. Agarda jinoyatni bilib turib yashirayotgan bo'lsa, murdani ko'rgan bo'lsa, jasadni ko'rgan bo'lib turib, onasiga yolg'on gapirayotgan bo'lsa, aniq qamalib ketib qoladi. Sizlar mana shunaqa narsa qilib, bir-biringlar bilan muhokama qilsanglar bo'ladi. Kelgan odamni shartta ushlaylar, kim taniysanmi, tanimaysanmi? Da, mana bunaqa narsa, kim biladi? O'zi bitta odam chiqib qoladi o'zi. Men bilaman, mana bunaqa joyda ishlaydi. Shunaqa qilib sekin mana shu narsani muhokama qilish kerak. Juda ham eski mavzular emas. Hammaga kattakon rahmat.